Xo'sh, salom do'stlar hammaga. Bugun sizlar bilan Akbarov Dilso'z kanali. Bugungi videomizda sizlar bilan akamni tez full qilish va yaxshi to'g'ri holatda kuchaytirishlarni o'rgatib o'taman bolalar. Agar siz Dilsizda yangi bo'lsangiz va Dilsizning yangi akkaunt ochib boshlagan bo'lsangiz, bu video sizlar uchun. Xo'sh, birinchi holatda to'g'ri full qilishni o'rgatadigan bo'lsam, xo'sh, birinchi o'rinda yangi akkaunt ochgan bo'lsangiz, yaxshiroq birinchi o'rinda hujumchi oling. Masalan, Diasni olavering yoki Varada olsangiz, Varadada foydasi tegmaydi unchalik. Himoyachi ham bo'lmaydi, yarim himoyachi ham bo'lmaydi. Undan ko'ra hujumchi olinglar. Keyin ko'proq haligi sariq o'yinchi olishga shoshilmanglar bolalar. Sizlarga maslahatim shu bitta o'yinchida o'ynanglar. O'sha yangi ochganinglarda birinchi o'rin aytgan stadionni full qilinglar. Stadionni har xil manaqa joylarni sotib olib, ko'proq stadion hajmini kattaytirishga anaqa qilinglar. E'tibor qaratinglar. Shundan keyin keyingi o'rinni o'chirtdi. Keyin o'sha hamma o'yinchilarni sotasizlar. Bu yerda bergan o'yinchilardan hamma o'yinchilarni sotasizlar, bitta Dias qoladi. Endi sotganlardan keyin 16 ta qolish kerak. Sotilmay qoladi. Keyin mana arzon varatarlar keladi. Shunaqa varatarlarni olasizlar. Keyin bu yerda manaqa masalan SF bo'lsa, o'shalar sotib yuborasizlar arzonlarni. Keyin anaqa to'playsizlar, anaqa fitness, shunaqa ko'proq fitness 400 ta 500 ta qilib olasizlar. Keyin 100 tadan ko'proq qilib texnik yig'ib olasizlar. Mana shunaqa qilib yangi akkaunt ochib kuchaytiryapman. Va mana Dream Points'imiz ham mana 14829 bo'libdi. Bu 5 kunda shuncha holatga keldi akkaunt mana. Sizlarga maslahatim faqat shu olmosda ham temanglar, olmos ham turaversin, kuchaytirmanglar. Keyin men aytda sabitga keladi, sabitlar o'ynanglar. Live ko'p o'ynamanglar. Live o'ynasanglar anaqa live HP'si ko'payib ketgandan keyin kuchli raqiblar tushadi. Agar u ko'proq o'ynamasanglar, 0 bo'lsa, agar hozir Real, Barsa, shu Napoli, City shunaqa sabitga keldi, shulardan randomni tushadi, PSG shunaqalar randomni tushadi. Shulardan o'ynanglar, sizlarga maslahatim. 0 bo'lsa, agarda kuchsiz raqiblar tushadi. Kuchsizlarni bemalol sizlar yuta olasizlar. Xo'sh, undan keyin esa akkauntni shunaqa qilib full qilasizlar. Qisqasi, agar faqat sariq o'yinchini tangdan to'plab faqat sariq o'yinchi yoki ko'klardan olib boshlasanglar, bu akkaunt vashi noto'g'ri ketayotgan bo'ladi. Undan ko'ra birinchi o'rinda mana uni ham sabit yutib agentdan tushirdim, Hakimini ham ochib qo'ydim. Mayli endi faqat past 60 ni past darvozabon olinglar, 60 dan pastni. Manaqa yulduzchalar qancha past bo'lsa, uncha arzon o'yinchilar keladi. Arzonlarni har bitta o'yinda ikkitadan keladigan bo'lsa ham, bittadan sotib olib sotaverasizlar. Birinchi bo'lib fitness yig'ib olinglar, fitness. Menda mana ko'rib turganlar jami anaqa kuchaytirishlarim 74 ta bo'libdi. Mana bu goalkeeping speciallarni hisobga olmasa, endi buni yana 10 kun ichida holatini ko'ramiz bolalar. Agar kanalni yoqayotgan bo'lsa, agar podeshga qilib yuboringlar. Agar kanalim yoqsa, obuna bosib qo'yinglar iltimos. Undan keyingi videolarda Hakimini, Rudigerni ularning fitnesslarimiz ko'proq yig'ib turib, Hakimini ham full qilamiz. Buni endi keladigan o'yinchiga qarab full qilamiz. Yangi sabitni yutsam, u agentni ochmay turaman. Keyin agent agar xohlasanglar kommentga yozsanglar, to'plang desanglar, to'plab turib oching deydiganlar, plus qoldirlar. Agar yo'q, keyingi videoda Hakimi bilan qo'shib full qiling o'sha chiqqan o'yinchini desanglar, minus qoldirib qo'yavering. Hammaga rahmat. Video shulardan iborat edi. Men aytganim qilib xuddi shunaqa qilib o'ynasanglar bolalar.
Sizlar ham shunaqa zo'r qilib akkauntlarni full qilishingiz mumkin. O'zingiz xohlagan holatda full qila olasiz, agar men aytgan holatda kuchaytirsangiz. Va juda ham oson olmos ko'paytirishni o'rgataman keyingi videoda. Hammaga rahmat. Bugun sizlar bilan Akbarov DLS.uz kanali bo'ldi. Hammaga rahmat. Obuna, like esdan chiqmasin.